er bilan birga bo'lib, jinsiy lazzatni tatigan ayol ersiz qancha yashashli mumkin dedi. Bir ayol keldi. "Yo Umar, erim jihod safariga ketgan edi. Hali hanuz kelmayapti, 8 oy bo'ldi" dedi. "Yana zinoni niyat qilgan bo'lmagin" dedilar. "Yo Alloh saqlasin, men Allohdan qo'rqaman. Bu ishni qilmayman, faqat xavotir bo'lib turib, erimni kelmayotganligidan xavotirlanib so'rayapman" dedilar. Shart turdilarda Hafsa onamizga qizlari, payg'ambar alayhisolamning ayollari bo'lgan Hafsa onamiz oldilariga bor. "Ey Hafsa, bundan boshqa masala bo'lsa sendan so'ramas edim. Ayollarga tegishli masala bo'lganligi uchun men sendan so'rayapman. Er bilan birga bo'lib, jinsiy lazzatni tatigan ayol ersiz qancha yashashli mumkin" dedi. Hafsa onamiz yuzlarini bekitib hayo qilib, barmoqlari bilan 4 oy deb ishora ko'rsatdilar. Mana shundan keyin jihod safarida yurgan lashkarlarga har 4 oyda otpuska berishni joriy qildilar. Nega? Ayollarini o'ylab. Hozirchi bizda shunaqa bormi? Rossiyada yurgan inson 4 oyda kelib ketyaptimi? Koreyada yurgan inson 4 oyda kelib ketyaptimi? Qayerda? Bechora tashab ketgan 2 ta bola bilan 3 ta bola bilan ayoli erlik bo'lib yo erlik emas, yo beva bo'lib beva emas. 2 ta bolasi qo'lida qolgan, bitta bolasiga homilador edi,